Mamlakatimizda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlarning barchasida aholi muammolarini hal etish, ularning turmush sharoiti va hayot tarzini yaxshilash bosh maqsad qilib belgilangan. Obod qishloq va obod mahalla dasturi ana shunday xalqchil loyihalardan biri hisoblanadi. Joriy yilda dastur doirasida amalga oshiriladigan ishlarga 21 trillion so'mdan ziyodroq mablag' yo'naltirilishi belgilangan. Ushbu dasturga viloyatimizdan ham ko'plab aholi punktlari kiritilgan va bugun bu hududlarda qator ishlar amalga oshirilmoqda. Mavzuni muxbirimiz Sariosiyo tumani masalada davom etadi. O'tgan yillar davomida yurtimizning barcha hududlarida keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari olib borildi. Xususan, olis qishloqlarda istiqomat qilayotgan oddiy odamlarning yashash sharoitini yaxshilashga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Shu maqsadda obod qishloq, obod mahalla dasturlari ishlab chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 2-apreldagi qaroriga asosan, Sariosiyo tumanining Galabutta mahallasi obod qishloq dasturiga kiritilgan bo'lib, ayni vaqtda mahallada keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Mahalla chin ma'noda obod maskanga aylantirilyapti. Xususan, 10.9 kilometr yo'l qurish, elektr energiyasi yetkazib berishni yaxshilash maqsadida 3 ta transformator, 115 dona elektr tayanch ustuni, 6.2 kilometr elektr uzatish liniyalarini ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Mahalla binosini qurish uchun tayyorgarlik ishlari ham boshlab yuborilgan. Shuningdek, mahallada jami 742 o'rinli 2 ta maktab, 66 sonli tez tibbiy yordam filiali, madaniyat markazi binosini rekonstruksiya qilish ishlari tender savdolariga qo'yilgan bo'lib, tez orada qurish ishlari boshlab yuboriladi. Shuningdek, aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash uchun 2.9 milliard so'm mablag' ajratilgan. Ma'lumot o'rinda Galabutta mahalla fuqarolar yig'inida 4069 nafar aholi istiqomat qilib, obod qishloq loyihasi uchun jami 21 milliard 572 million so'm mablag' ajratilgan. Ma'lumki, 2021 yilning boshlanishida aynan bizning Sariosiyo tumanimizda 2 ta mahalla, 2-chi sektorga tegishli bo'lgan Marjona hamda 4-chi sektorga tegishli bo'lgan Galabutta mahallasida obod qishloq davlat dasturi doirasida keng ko'lamli ishlar boshlandi. To'g'risini aytish kerak, har ikkala mahalla ham tumanimizdagi eng og'ir hududlardan biri hisoblanadi. Chunki aynan shu hududlarda ichimlik suvi masalasi, ichki yo'llarni ta'mirlash masalasi, ijtimoiy soha obyektlarini, demak, yangi zamonaviy holatga keltirish masalalari yuzasidan juda ko'plab murojaatlar tushgan edi va bu aholi e'tiroziga va aholining noroziligiga sabab bo'layotgan edi. Mana hozirgi kunda ko'rib turganingizdek, har ikkala mahallamizda ham keng ko'lamli ishlar boshlangan. Fuqarolar bilan bo'lgan suhbatimizda ular yillar davomida, hatto 100 yillardan beri aynan mana shu chekka hududlarga biron kishi kelib, bu masalalarni ko'tarmaganligini, aholining yashash turmush tarzi bilan bunchalik jiddiy shug'ullanishmaganligini qayta-qayta aytishmoqda. Haqiqatan ham bu muammolarni yechish uchun biz ham mana shunday toshloq yo'llardan yurishimiz, ular oftobda ishlashib, biz ham oftobni taftini sezishimiz, ular ichgan mana shu suvlardan ichishimiz va qolaversa, ular nafas olayotgan havodan nafas olibgina muammoni yechish mumkin edi. Hudud aholisi ham bunyodkorlik ishlaridan chetda qolmayapti. Ular mahalladagi qabristonda katta hashar tashkil qilishdi. Qabristonning 1200 metr masofadagi hududi blok g'ish bilan o'rab chiqildi. Ushbu ishlarni amalga oshirish uchun homiylar hisobidan 70 million so'm mablag' sarflandi. Viloyatning olis bir hududida amalga oshirilayotgan bu kabi obodonlashtirish ishlaridan obod qishloq va obod mahalla dasturlarining nechog'li ahamiyatli ekanini ko'rish mumkin. Aytish o'rinliki, ushbu loyihalarni ishchil davom ettirish orqali hududlarning yo'l transport infratuzilmasi, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari hamda ijtimoiy soha obyektlarini rivojlantirish va shu asosda aholining farovonligi hamda turmush darajasini yanada yuksaltirishga erishiladi.